azizlarim agarda sizda turli xil qo'rquvlar vahima, nimanidir kimgadir isbotlash va boshqa turli xil negativ buzg'unchi dasturlar bo'lsa ongingizda tabiiyki bu dasturlar sizni hayotiy energiyangizni tushirib yuboradi hayotiy energiya esa sizning motivatsiyangizni tushirib yuboradi siz biron bir narsa qilishni istamay qolasiz harakat qilishni istamaysiz hech narsaga ishonmaysiz va borgan sari motivatsiyangiz tushib ketaveradi bunday holatlarda nima qilishimiz kerak agar motivatsiya bo'lmasa ishlagimiz kelmaydi motivatsiya bo'lmasa biznesni rivojlantirgimiz kelmaydi motivatsiya bo'lmasa hatto uyqudan uyg'onishni ham istamaymiz azizlarim to'g'rimi